Diqqat tanlov. Oliy ta'lim, Fan va innovatsiyalar vazirligi mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarda yoshlarning faol ishtirokini ta'minlash, ularning adabiyotga qiziqishlarini yanada oshirish hamda o'z iqtidorlarini namoyish etish uchun imkoniyat yaratish maqsadida Ma'rifat maydoni respublika ko'rik-tanlovini e'lon qiladi. Tanlovda san'at oliygohlaridan tashqari respublikadagi barcha oliy ta'lim muassasalari 10 nafargacha bo'lgan talabalardan tashkil topgan jamoalari bilan ishtirok etishlari mumkin. Tanlov 4 bosqichda o'tkaziladi. 1-chi bosqich fakultetlar o'rtasida, 2-chi bosqich oliy ta'lim muassasalari o'rtasida fevral oyida tashkil etiladi. Ushbu bosqichda g'olib bo'lgan jamoalar 3-chi mintaqaviy bosqichda ishtirok etadilar. Mintaqaviy bosqichda g'olib bo'lganlar esa hal qiluvchi 4-chi respublika final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritadilar. Tanlovda jamoalar o'zaro 3ta shart bo'yicha bellashadilar. 1-chi adib hayoti shartida jamoalar Toshkent shahridagi adiblar xiyobonida haykallari qad rostlagan adiblardan bir nafarini tanlagan holda adibning hayoti va ijodini o'rganish, ularning ibratli yo'llarini mukammal ko'rsatish maqsadida ko'rgazmali taqdimot shaklida chiqish qiladilar. 2-chi shart tezkor savol-javob bo'lib, jamoalar ushbu shartda adiblar xiyobonida haykallari o'rnatilgan adiblarning hayoti va ijodi bo'yicha 10 tadan savollarga javob beradilar. 3-chi shart adiblar hayoti va ijodidan teatrlashtirilgan kompozitsiya bo'lib, ushbu shartda jamoalar 30 daqiqalik teatrlashtirilgan sahna ko'rinishini ijro etishlari kerak bo'ladi. Tanlov g'oliblari quyidagi tartibda taqdirlanadi. Mintaqaviy bosqichda g'olib bo'lgan jamoa a'zolari o'zi tahsil oladigan ta'lim muassasasining byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan bir donadan planshet, diplom va faxriy yorliqlar bilan taqdirlanadi. Respublika bosqichi g'oliblari esa Oliy ta'lim, Fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan diplom hamda quyidagi tartibda pul mukofotlari bilan taqdirlanadi. 5-chi o'rin 5 million so'm. 4-chi o'rin 10 million so'm. 3-chi o'rin 20 million so'm. 2-chi o'rin 25 million so'm va tanlov g'olibi 1-chi o'rin 40 million so'm. Tanlovda ishtirok etish istagidagi talaba yoshlar o'zi tahsil olayotgan oliygohning yoshlar bilan ishlash, ma'naviyat va ma'rifat bo'limi mas'ullariga murojaat qilishlari mumkin. Tanlovda ishtirok etib, o'z iqtidoringizni namoyon qilish vaqti keldi.